Gohida boshingga omad qo'narkan. Gohida qayg'ular serob kelarkan. Hatto qarindoshlar o'tirganda yuz yoningda qolgani onang bo'larkan. Alamlar, istamlar o'tsa joningdan, asar ham qolmasa go'zal oningdan, qochayotgan mahal hamma yoningdan, bolam deb kelgani onang bo'larkan. Hech so'nish bilmasa firoq gulxana, oxir so'lib bitkay sevgi gulshana, yoring ham chidolmay tark etsa sani, joyingni solgani onang bo'larkan. Xastalik dastidan kuysang bedavo, hech kimsa tashrifin ko'rmasa ravo, vali dardlaringga topsang bir shifo, dardingni olgani onang bo'larkan. O'lim tahdid solsa umringa sening, bir jon taklif qilsa umringa sening. Bolam yashasin deb o'rnimga mening jon berib kulgani onang bo'larkan. Zulmatlar qo'ynida izlama chiroq, hammaning narxini ko'rsatar firoq, barchaning o'xshashin topursan biroq, yagona bo'lgani onang bo'larkan.